Diqqat! Pensiya oluvchi fuqarolar uchun ajoyib xushxabar. 1-yanvardan pensiyalar oshiriladi. Batafsil videoda bilib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Videolarimiz kengroq tarqalishi uchun video ostida bor yo'g'i bir dona like va подписаться tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekistonda 2026-yilda oylik, stipendiya, pensiya va nafaqalarni oshirishga qancha pul ajratilishi ma'lum bo'ldi. Iqtisodiyot va moliya vazirligi 2026-yil uchun davlat byudjetiga doir qonun loyihasini e'lon qildi. Hujjatda qator iqtisodiy ko'rsatkichlar o'rin olgan. Qonun loyihasida kelasi yili davlat xodimlari ish haqi, pensiya, stipendiya va nafaqalar miqdorini oshirishga byudjetdan 6 trillion so'm ajratilishi belgilangan. Bunga ayrim xizmat turlari narxi ko'tarilishi va qo'shimcha ish o'rinlari yaratilishi xarajatlari ham kiradi. Kelasi yillarda aholi real daromadlarini ko'tarish uchun davlat xodimlarining ish haqi, pensiya va nafaqalarini yillik inflyatsiyadan yuqori oshirib borish reja qilingan. Prognozlarga qaraganda, 2026-yilda O'zbekistonda inflyatsiya darajasi 7% atrofida shakllanishi kutilmoqda. Vazirlik mamlakatda davlat xodimlari ish haqi 1% oshirilsa, byudjetdan qo'shimcha 1 trillion 697 milliard so'm ajratilishi kerakligini bildirdi. Pensiya 1% ko'tarilsa, ortiqcha 832 milliard so'm xarajat qilinishi zarur. Byudjet xarajatlarining katta qismini ish haqi to'lovlar tashkil etadi. Masalan, 2026-yilda ish haqi va ijtimoiy soliq xarajatlari uchun davlat 172,8 trillion so'm ajratmoqchi. Bu 2025-yilga tasdiqlangan rejaga nisbatan 18,5 trillion so'mga ko'p. Kelasi yilda oyliklarga to'lovlar davlat byudjeti xarajatlarining 42,9%ni tashkil etishi kutilyapti. Mazkur chiqimlar yalpi ichki mahsulotiga nisbatan 8,7%ni tashkil etishi prognoz qilinmoqda. Shu bilan birga 2026-yilda stipendiyalarga 2,2 trillion so'm to'lanadi. Pensiya to'lovlariga esa 86,1 trillion so'm, nafaqalarga 14 trillion so'mdan ortiq mablag' ajratilishi kutilmoqda. Avvalroq e'lon qilingan fiskal strategiyasida O'zbekistonda 2026-yilda davlat xodimlari ish haqi, pensiya va nafaqalar miqdori kamida 6-7% ga oshirilishi belgilangandi. Shu bilan birga kelasi yilda davlat idoralari byudjetidan qancha pul olishi ma'lum qilingan, deyiladi xabarda.